Assalomu alaykum, yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari. Biz 9 oxirindamiz. Toza Ashgabatskiyda bir etajli 170 kvadratli hovlijoyimiz sotib olgan ekan. Eldalarimiz seshga bo'lib turibdi, tayyor ko'chada bo'ladi. Boq qismimiz ham bor. Ko'rib turasizlar, tayyor ko'cha. Shu yerdagi uyni ko'rib chiqamiz. Fasadlarimiz ishlangan, yana ko'rib turasiz. Shifer telefonlar bilan tuzatilgan. Строитель dan chiqib turibdi. Oynalarning chetlari bilan xo'sh tuzatilgan. Bu yerimizda gul otsimiz ham bor. Eldalarimiz seshga kanalizatsiyalar chiqqan ekan. Bismillah. Kirganimizdan keng dalan. Uyimizdan adashmasam 8 metr ekan. Eni dalamizdan ham keng tushgan, e'tibor beramiz. Bu yerda televizor uchun zonalarimiz ham ishlab tuzatilgan. Потолок larimiz ham davaraklar, galogenlar tashalgan. Lyustrasini ega. Yon tarafda girish qismi. Bu yerda garderob yotib, прихожая mebellar ham ishlab tuzatilgan ekan. Ustalarimiz shuni tuzatgan. Yon tarafimizda yana ikki oyna tushgan, eshikda bir ekan. Umonliklarimiz ham tashalib turibdi. Kirganimiz kafel ekan. Yon tarafimiz taxta pol. Dalamimiz ham keng, ko'rib turganlaringizdek. Xonalarimiz oddiy, birinchi chetdan shu turib boraveramiz. Bismillah. Kirganimizdan berimiz zalini. Zalimiz ham нормальный, kengligi, baland ekan uyimiz. Освещение si ham нормальный. Oboylarimiz ham полный yuvib ishlatiladigan oboylardan, sifatli oboylardan qurilgan. Отопление sina ega. Gaz, suv, свет lardan в общем muammo yo'q bu yerda, xudo xohlasa. Kelib ko'rishingizni tavsiya etamiz. Bu yerimizda bir xonasi. Спальный. Kvadrat ham shu 170 kvadratlar bodadli. Bu yerimizni elliligi zo'r ekan, elli. Bu yerimizda kuxnyamiz. Kuxnyamiz, koridorlarimiz, vannalarimiz kafel oyoqli, to'pli pol ekan. Bu yerda kuxnyamiz keng ekan, e'tibor beringlar. Otoqlarimiz plastik. Yon tarafda yana bir xonasi tushgan. Xonamiz ham нормальный kenglikda. Потолок larimiz ishlab ishlangan, lyustrasini ega. Balandlik ham нормальный uyimiz. Bemalol kelib ko'raverasizlar. Oboylarimiz ham yaxshi sifatli oboylardan qurilgan. Remontdan keyin hali bu yerda odam yashamagan. Bu yerimizda shunday kichkina koridor, chap qo'limizda sanuzelimiz. Vannasini ham yana ulusidan qo'yganlar, uголок vanna. Bu yerda ummonliklarimiz bor. O'ntasimiz vanna tualetchamiz bir edi. Hammamiz plastikdan chiqib turibdi ekan. Bu yerda Ariston uchun to'chkamizni tashlab o'tganlar. Porchasini yegani. Otopleniyamiz beri o'rnatilgan, yana yurtimiz bu yerda to'pli polni yana shlankalar ham chiqib turibdi. Bu yerimizda bog' tarafimiz ham bor yana. Bog' qismimizga ham e'tibor beramiz. Polni tapchan qo'yamiz dedi, qo'yib o'tirsak bo'ladi. Yurtdoshlar, buni narxini keladigan bo'lsa, narxi 430 million kelishib beriladi ekan. Kim ma'qul bo'lsa, ekranimizda berilgan nomerlarimizga chiqaverasizlar. E'tiborlar uchun rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.